barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan jamshid uzoqov siz har doimgidek jamika oz kanalini tomosha qilmoqtasiz. azizlar bugun sizlar moskvada bir akamiz olamdan o'tib qolibdi do'stlar mana shu videoni menga tashab bergan iloji boricha maksimum mana shu videoni like bosib kengroq tarqatasizlar degan umiddaman akamiz moskvada 24 aprel kuni ro'zani birinchi kuni olamdan o'tib qolibdi Uh, avvalambor oxiratlari oh, obod oh, bo'lsin kimki mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsa hech bo'lmaganda ki, kimni qo'lidan agar moddiy taraflama yordam kelmasa mana shu akamizni haqqiga bitta duo qilib qo'yasizlar degan umiddamiz avvalambor biz musofirmiz musulmonmiz uh, aytadiyu musofir bo'lmasang musulmon bo'lmaysan deydi shunday ekan um, hammamizni boshimizda bor ertami kechmi iloji boricha mana shu videoni kengroq tarqatishga yordam berasizlar kimni qo'lidan qancha yordam kelsa iloji boricha yordaminglarni ayamaysizlar akamizni mana shunday uh, o'ligi mana shu rossiyada qolib ketmasin iloji boricha o'zbekistonga jo'nataylik hozir pullar yo'q ekan man sizlarga videoni qo'yib beraman video davomida akamizni karta nomerlari va uh, tanishlarini nomeri qo'yilgan mana shu orqali uh, agar ishonmaganlar bo'lsa bemalol telefonlashib bilishlaring mumkin do'stlar videoni qo'yishdan oldin sizlarga kanalimda obuna bo'lmaganlar bo'lsa kanalga o'tib obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishlaringizni sizlardan so'rab qolgan bo'lardik albatta mani kanalimda obuna bo'lsanglar mani kanalimda chiqayotgan har bitta yangi videolardan birinchidan bo'lib xabardor bo'lib borasizlar sizlar bilan jamika oz kanali edi kelgusi rolikda ko'rishguncha sog' bo'ling Aman bo'ling azizlarim videoni davom etamiz bismillahi rohmanir rohim ey do'stlarimiz mana moskvada mana shu fari akamiz olamdan o'tib qolishdi ro'zai ramazonni birinchi kunida juma muborak kunida ollohni yo'lida yordam bersalaring shu akamizni jo'natsak oilalariga imkoni boricha barchamiqo'ldan kelsa yordam beringlar hammalaringiz shunaqa ahvol bo'lib qoldi ro'zani birinchi kunida kim qancha yordam bersa yordam bersin olloh o assalomu alaykum hamyurtlar o'zbekistonliklar bi hozir mana bugun ro'zani ikkinchi kuni shanba kuni biz bir xullasizmi uqarobekah akamiz kecha olamdan tushib qoldi hozir morkdamiz mana yozuvini olib bering morkdamiz kecha kechqurun olib kelganmiz bugun hujjatlarni taxlolmadik taxladik успеть qilmadik переводlarni boshqalarini uchu sizlardan iltimos kim qancha yordam bera olsa yordam bera olsa yordam beringlar olloh rozi bo'lishi uchun olloh yo'lida yordam beringlar ro'za ayyomlarida musofirda yurgan aka opalarimiz hammalaringiz qo'llaringizdan nimaki yordam kelsa xuddoim yordam beringlar minglarizga bir bersin birlarinizga ming bersin olloh olloh rozi bo'lsin ssalomu alaykum akalar yaxshimisizlar sog'liqlaringiz yaxshimi посетитель номер девятнадцатьеа номер 4. xudo xohlasa mana morga keldik shu akamizni документlari masalasi bo'yicha mn cha qarab turibmiz you <laughs>